Hamag assalamu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan diplomirovanный врач-уролог, андролог, хирург-уролог, врач ультразвуковой диагностики Erkinjon Yuldashev. Bugun sizlarning savollaringizga javob beramiz. Bu yerda endi обратная связь degan narsa bor. Eng ko'p ko'rilgan videolarda tayda qoldirgan kommentariyalarga. Mana ko'plar doktor sizga rahmat, sog' bo'ling endi debdi. Iltimos jinsiy a'zoni u sharoitda shpris yuvish mumkinmi? Qanday qilib oldindan rahmat. U sharoitida hech qanaqa siz shifokorsiz birorta jinsiy olatmi? Farqi yo'q. Nimaiki o'sha meditsinskiy vmeshatelstvo bo'lsa, tibbiy harakatlar bo'lsa, siz buni qilishingizga men rekomendatsiya beraman. Buni albatta doktor qilish kerak qayerdan. U lekin bu narsalar hammasi noto'g'ri va boshqa tam rahmatlar aytib, nomer yozishing deb, nomerimni kommentariyning tagida qoldiraman. Ya'ni davosini yana bittasi yozibdi-ku, endi juda ko'p bemorlar yozadi, rahmat, mana men tushundim deb, tushunmaganlar ham bor, bitta erkak chiqib qoladi va davosini ayting debdi. Ayniqsa mana peshobda tez-tez borishlikni davosini. Bu narsani davosini aytishlik uchun oldin sizni tekshirish kerak. Bu men uchun emas, siz uchun kerak birinchi navbatda. Nimaga desa, sizda bu haligi tez-tez tualetga borishlikda qari odamlarda, yoshlarda har xil sabablari bor. Buni sabablarini men ko'p aytib o'tganman, qisqacha aytaman. Agar qarilarda bo'lsa, tez-tez peshobga borishlik bir xil holatlarda qandli diabetda bo'ladi. Ya'ni imminda 40 dan o'tgandan keyin, mana yaqinda 35 yoshda ham sahr debet, kechqurun tez-tez tualetga 2-3 marta turib borishlik, ko'p-ko'p siyishlik, napori susmas, normalni bo'lishlik, ya'ni tezligi yaxshi siydi, ko'p-ko'p siyasiz. Bu qandli diabetdan bo'lishi mumkin. Albatta bu yerda qandli diabetni davolash kerak. Ikkinchisi, lekin kechqurun tualetga kam-kam boryapsiz, peshobda napori sust, sizda peshob qilganda achishliklar bor, og'riqlar bor. Bu ikkinchi muammo. Bu prostatit bo'lishi mumkin yoki adenoma prostati bo'lishi mumkin. Imminda 40 dan o'tgan yoshlarda. Agar yoshlarda shunday bo'yotgan bo'lsa, peshob qilganda achishlik, tez-tez o'sha ayniqsa 20 yoshdan keyin ham bir narsa oqayotgan bo'lsa, og'riqlar bo'lsa, jinsiy olat turishi susaygan bo'lsa, bu uretrit kasallik. Ya'ni ko'ryapsizlar, bir nechta bitta diagnostika bor. 40 dan o'tgandan keyin bu narsalar prostata bizda eng ko'p uchraydigan, вообще erkaklarda eng ko'p uchraydigan kasallik bu prostata raki. Именно prostata bezi saratoni kasallik. Bularni hammasini bir yig'ib bitta dori, universalni dori yo'q. Hamma xohlaydi o'tirib uyda, shu men shu dorini aytsam, shuni ichsizda yaxshi bo'lasiz. Buni narsasiga o'ynaydigan blogerlar bor, ya'ni shu odamlar tuyg'usini, ya'ni biladi shu narsa odamlarga yoqadi. Har xil dorilarni aytib tashlaydi-da, odamlar qilib ko'radi, keyin bizga kelib, bu yerda qiyin ahvolda уже xronikiy holatga o'tkazgan. Ayniqsa rak bo'lsa, birinchi emas, ikkinchi, uchinchi darajali, to'rtinchiga o'tkazib olib keladiganlar juda ko'p. Shuning uchun sizning holatingizda samolichin, o'zingiz davolamang. Hali o'zbeklarda juda bir mana shunga to'g'ri kelgan bir maqol bor. Chimchiq so'ysa ham qassob so'ysin deydi. Ya'ni sizdek bo'lgan holatlar tez-tez tualetga borishlik, tez bo'shanishlik bilan nima bo'lishidan qat'iy nazar, siz buni malakali, shu narsani tushunadigan shifokorda davolashingiz kerak. Men esa o'zimda tajribamda mana kelgan kecha bir bemor. Kechqurun tez-tez tualetga boradi, lekin kam-kam peshob qiladi, napori sust, achishliklar bor, og'riqlar bor. Tekshirib ko'rganimizda bu bemorda adenoma va boshlang'ich rak kasalligi paydo bo'yapti. Mana birinchi darajasida buni davolasa bo'ladi. Именно rak kasalligi. Ikkinchi, uchinchi darajasi qiyinroq. To'rtinchisida уже все, 3-4 bilan уже bu yerda уже statistika bo'yicha odamlar uzoq yashamaydi, chunki o'sha prostatadan limfa to'qimalari, qondi to'klari bilan to miyagacha rak berib borishi mumkin. Уже metastaz berdimi, tarqaldimi, все, uni to'xtatish qiyin. Shuning uchun mana bunaqa holatlarda biz sizga faqat men shifokor sifatida aytamanki, biz birinchi navbatda tekshirishimiz kerak. O'shanda ham to'g'ri tekshirishimiz kerak. Nima sababdan kelib chiqdi? Va mana shu sababni to'liq aniqlaganimizdan keyin, to'g'ri diagnostika bo'lgandan keyin, keyin to'g'ri lechenie bo'ladi. Albatta, shu fursatdan foydalanib, menga yozgan yaxshi tilaklar yozgan obunachilarimga kattadan-katta minnatdorchilik bildiraman. Qolganlarga ham даже davosini ayting yoki negativ kommentariy yozganlarga ham minnatdorchilik bilan, bu ham sizning reaksiya. Siz meni nima qilgan yozgan narsalarimga, ya'ni meni bir mehnatimga qanaqadir bir reaksiya beryapsiz. Bu juda yaxshi. Reaksiya hech qanaqa savol yoki bo'lsa bir negativ bo'lmaganda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun bizni asosiy meni maqsadim sizlarga to'g'ri tibbiyotdagi bo'lgan narsalarni o'rgatish, shunga amal qilishlik. Va dalshi tajribamda kelajakda yana ham sizlarga kerakli bo'lgan
mavzuda gapiraman. Kim agar xohlasa, mana shunday men kanalimda hech qachon burda mana bu dorining ichi yaxshi bo'lib qolasin deyman. Daje shu darajada mana men hamkasblarim bilan gaplashib o'tirganimda aytamanki, bir xilgi holatlarda shu darajada biz ojizmiz. Bizni nimamiz, aqlimiz cheklangan. Bemorga umuman yordam bera olmaymiz. Shuncha meditsina rivojlangan vaqtda ham. Shu darajada meditsina hozir rivojlangan, odamlarda burnidan kirib miyasini operatsiya qilyapti. Shunaqa operatsiyalar bor. Lekin bir xilgi holatlar bo'ladi, hamma dorilarni yozasiz, hamma bilimingizni ishlatasiz, muammo hal bo'lmaydi. Nimaga desa, chunki bizda aqlimiz cheklangan, Alloh bizni aqlimizni cheklab qo'ygan. Chunki aql butun dunyo bu Allohga tegishli, shuning uchun hurmatli obunachilar, to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Agar muammolaringiz bo'lsa, ayniqsa hozir mana Rossiyada butun o'sha qish boshlandi. Mana bu prostatit tez-tez peshobga borishliklar boshlanadi. Buni professionalni tekshirishga men sizlarga rekomendatsiya, ya'ni tavsiya bergan bo'lardim. Agar shunaqa muammolaringiz bo'lsa, menga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kommentariyada men o'zimni nomerimni yozib qo'yaman. Administrator o'zbekchani biladi. Agar bizga ixlos qilsalaring albatta, majburiy emas. Hurmatli obunachilar, sizlarni diplomli vrach urolog Androlog Erkin Jo'yindoshovda albatta bizga obuna bo'ling. Kommentariyalaringizni unutmang. Shu haqda agar sizda savolingiz bo'lsa, albatta kommentariyda yozib qo'ying. Vaqtim bo'lganda o'qib javob beraman. Xayr.